Shahzodjon, ukajonim, hozir mana соперник ingizni ko'rdim. Кулачка larda jang qilib yurgan bola ekan, нормальный соперник ekan. Xudo xohlasa, necha raund jang bo'ladi? Aka, unisini Alloh biladi. O'zimga o'xshagan qo'l oyoq железный бой qilaman deyapti. Men shunaqa bolalarni yaxshi ko'raman-da. O'zi boshidan bilindiki. Endi inshaalloh ringga kirib yutgandan keyin agar man, siz aytasiz, xalq maza qilsin deysizki, mani ham yutug'im bilan, Xudo xohlasa, yutuq qilay. Mushuklar duo qilsin onasi. Man yutuq qilay, xalqqa maza qilsin mani ham. Siz nima mushuklar уважать qilasiz keyin man yutgandan keyin? Xudo xohlasa, yutganingizda shunday yoningizda turaman. От души shunaqa chiroyli sovg'a tarqatamiz, shunaqa sovg'a bo'ladi, chiroyli Nima u sovg'a sovg'a? bo'ladi. Uni Xudo xohlasa, yutganingizda бой da e'lon qilamiz, Xudo xohlasa. Mushuklar, nima deb o'ylaysizlar? Bu odamni bilasizlar, uncha muncha anaqa qilmaydi. Odamlar xursand bo'lsin deb inshaalloh. Lekin aka, kichkina bo'lmasin. Xalq maza qilsin. Mani yutug'im bilan xalq maza qilsin, aka. Siz bilan bizni qiladigan ishimiz kichkina bo'lmaydi. Har doim katta bo'lib kelgan, katta sovg'a bilan kirib boraman, Xudo xohlasa, oktagonda. Bizni kutib qoling, aziz yurtdoshlar. Ota, onayu, opayu, singilu sherni goldni duo qilsin inshaalloh. G'alaba bilan O'zbekistonga kelib hech kim yutib ketishiga haqqi yo'q. O'zbekistonga kelib harakat qilamiz inshaalloh.